Ben ortağımın yanına yetip geldim. Geldim, ortağım baş küçük iğne atıldı, işle attı. Bu benim ortağım, Mahmut attı. Şetpe maşinası. Şetpe maşinası. Hani küçük iğne gene, şinem gene. Üçe. Bize o anı yaşlı avtobüsle kitamızı, bu da halıza nasıl ise. Bana parahotumuz hem çeken yürüyüş başladı. Beşir Osmanlı'nın yahtaları buladı. Narka 800 milyon dolar eken baş yahtlar. Dil bardı yazdı. Müze mi bu, yuranı mı bu? Su astı kemesi var eken bana. Aslanım aksa bir para centere alıp seni röpki açtırsın. Ne mi diyelim? Tamam, raketanı karaydı. Bu atom bir bomba mı sekir? Bana karayla kançı pasta çüp ettik. Okey, katke ofke olsun. Sen mi? Gambur çakrını, rat havuzu yıkan. Bana bize uzbeyi ballarını topu aldık. Bize halıyam, aylanı yürüm bize. 24.350. Malina vazaka. Hey yo, hamigi hay, assalamu alaikum. Ben hazı Germaniyanın Gannover şahırdaman. Bismingen digen şaharçıya ketoma. En yakın ortağım, sınıftaşım. Mahmut degan dostum mu yani ki? Mahmut degan ortağım 5000 şaharçasında işliydi hazır. Atelde power yardımcısı bu işliyordu. Ozu bize bir hakkı bile gelişimiz gerekiydi. Bitti, cagi çüşümüz gerekiydi. Lekin afsus ki yolumuz başka iken ben vabşey kışlak hocalığı gitip kaldım. Ortağım atelde gitip kaldı işliyordu. Uşenge da halese işimizden bize tamamlayıp kaldı. Primerini yani 10 gün içinde işimiz tügeydi. Vizemiz tügeşi giyem az yine vakit kaldı. O şenge ozu bir hakkı aylanış için travel kılıç maksadı da kegemiz. Ortağım telefon kıldım. Uje işim tügeydi. Vizemizden yakınlaşı vardı. Travel kaçan kılamız desem kegen kızık çıktı. Kim kaytarıp menge telefon kıldı. Gamburg şaharçası da Flixbus degan kompaniyaning ofisi bor ekan. O'sha yerdan bilet olsak bo'ladi. Fransiyaga yoki Shvetsariyaga bormoqchimiz. O'sha Fransiyaga yoki Shvetsariyaga o'sha Gamburgdan bilet olsak bo'lar ekan. Ertaga Gamburgda ko'rishamiz dedi. Keyin Shahboz degan do'stimiz ham bor. U Gamburgda yashaydi. Shahboz, men, Mahmud o'rtog'im Gamburg shaharchasida ko'rishimiz kerak edi. Keyin hozir o'rtog'im telefon qilib qoldi de, meni uyimga kelaqa 5000-ga, keyin ertalab turib billa Shahboz yoniga Gamburgga boramiz. Dedi, keyin bo'pti dedim, kakras bizda ham ertaga dam edi. I men turgan shaharcha Gannoverdan Gamburgga juda ham uzoq. 5 soatmi, 4 yarim soatlik yo'l. Mahmud o'rtog'im 5000-dan 1 soatlik yo'l. O'shanga hozir Mahmud o'rtog'im yoniga ketyapman. Bu yoqdan keyin Mahmud o'rtog'im bilan xudo xolasa ertalab turib Gamburg shahriga boramiz. Xudo xolasa bugungi videoda sizlarga Gamburg shahrini chiroyli bo'lgan joylarini ko'rsataman. Bizda mavzuda nemetski rep ketyapti. Wenn du dich entscheiden kannst, dann hast du ein Problem. Ist okay, ich kann verstehen. Alles nicht so einfach, doch so viel ist aktuell und läuft nicht jedes nicht mehr weiter. Viele versuchen die Glück mit des Virus auf der Leiter. Denn es gibt mir die Kraft. Mach mal Platz, sprenge diese safe nukleare Bombe. Verzauber ein paar Menschen mit paar wunderbaren Bomben. Es gibt gute Menschen, ein paar undankbare Meine Poizdan düştüm. 1,5 saat yürüdüm poizde. Saltau degan joyga keldim. Endi andan avtobus kutishim kerak edi. Avtobusda o'rtog'imning ishxonasiga borishim kerak. Soat 8 da ishdan chiqarkan. Ishdan chiqqandan keyin uyiga boramiz. Birga ozgina vaqt o'tkazib, keyin uxlab, ertalab turib, xudo xolasa Gamburgga yo'lga tushamiz. Bispingen shaharchasi juda ham kichkina shaharcha ekan. O'zi ham tinch, hamma yog'i o'rmon, hamma yoq tabiat, toza havo, juda ham zo'r joylik ekan. Hozir avtobusni DB navigatorga kirib, qachon kelishini ko'rdim. 150-inchi avtobus borar ekan. 1 soat kutishim kerak ekan. Shunda poyezddan tushdim, avtobus o'tib ketib qoldi. Keyingi avtobus 1 soatdan keyin kelar ekan. Xudo xolasa ertaga Gamburg shahriga borsak, sizlarga Alisher Usmonovni yaxtasini ko'rsatmoqchiman. Hozir Shahboz degan o'rtog'im bilan gaplashdim. Shahboz Gamburg shahrida turadi. Gamburgga ertaga aylantiraman kesalaring dedi. Gamburgga aylantiradi. Shahboz aytishi bo'yicha Alisher Usmonovni
yaxtası Gamburg shahrida turgan ekan hozir. Xudo xolisa nasib qilsa o'shani ko'rsataman. Avtobus kutib o'tiribman, avtobus ham hech kela qolmayapti. Zerikib ketdim, yaxshiyam mana bu narsani olmam. Yerbek qilib o'tiribman. İnternet ham ishlamayapti. Ben avtobüs kem oturup aldım. Ama ya orman. Ya okyam çık ediyor. Yoniga yetib keldim. 5 minut yursam ishxonasiga yetib boraman. Tak shukr. Vay, mana buni qaraydi. Yoshlikda ana otli multfilm bo'lardi. Mustangmidi? O'shani eslatardi. Mana men yetib keldim. O'rtog'im mash kichkina otelda ishlayapti. Hozir telefon qilaman chiqadi. Saat endi 7 bo'ldi. Qo'lim qorayib ketibdi-mi? 8 da 58 yarim da chiqaman degandi. Hozir telefon qilaychi. Mana ham tankerlar ekan. Mana mana shu ishlayapti. Mana shu kuxni. Videosini tashlagandi. O'zi birinchi marta kelishim. Mana shu tankerlar ekan. Insapam yo'q ekan-de. Salkam 1 soatdan beri kutib o'tiribman o'rtog'im. Chanqagandir, zerikkandir deb chiqib xabar ham olmadi. Hamayli u ham ishtadi. Hozir chiqib qoladi, yana yarim soat vaqt qoldi. 8:23. 1:23 minut kutdim. Yaxshimi shu? Yaxshimi shu? Yaxshimi shu? Mana o'rtog'im oxiri chiqdi. Bu mening o'rtog'im Mahmud oti. Assalomu alaykum. Hamayli. Bu ortağım bilen birinci sınıftan katta bo'lganmiz, en yakın ortağım bo'ladi. Bu yoqqa o'zi Germaniya'ya kelish niyati benden çıkan, ben Instagram'da kurup bo'lganman. Keyin şu ortağımga aytgandim, Germaniya'ga working travel'ga boramizmi degandim. Bo'ldi, bo'ldi, boramiz degandi. O'zi papalarni birga kelishimiz kerak edi, bitta joyga tushishimiz kerak edi. Lekin alohida hayot yo'llaridan ketib qoldik. Bu boya aytganimdek, otelga ketib qoldi. Men vabshe qishloq xo'jaligiga ketib qoldim. Bu bir mana xudoga shukr birga uchrashib, mazza qilib aylanib yuribmiz. Ancha narsalar bo'ldi. Ha, lekin ancha narsalar bo'ldi. Problemalar bo'ldi. I'm so sorry. Ha, sizlarga ma'lumot, Germaniyada velosiped samokat yuradigan yo'lda yurmanglar, urib ketishi mumkin. Accident bo'ladi, qattiq accident bo'ladi. Yemizmi? Mana hozir o'rtog'im meni ovqatlantirgan olib kirdi. Shotni ham to'lab yuboradi hozir. Mana biz donar oldik. Donar kebab. Qatlilarniki deding? Ha, qattaligini qaranglar. Suriyaliklarniki ekan. Bu yoqni ham qo'y. Mana. Buni tishlab yeb bo'lmas ekan, buni vilkada. Bu mega donar deyiladi. Eng ko'p mega donar. Qani bitta mazasini ko'ringlarchi, test qilinglarchi, keyin sizlarga aytamiz. Mana biz ovqatlanib chiqdik. Mana shu o'rtog'imning uyiga keldik. Hozir mehmonga uyga kiramiz. Mana bu shepa mashinasi. Shepa mashinasi. Shu o'rtog'imning xo'jayinning mashinasi. Ishlaydigan joydagi xo'jayini o'zining uyidan joy bergan. Yaxshi odamlar. Yaxshi odamlar baraka topishsin. Yordam berishdim. Qatta masjiddan joy bergan ekan. Hosilga kichkinagina room tour qilib beraman. Ekskursiya. Yurish bo'lmaydi. Desparetka bo'ladi.
Yaşası bu arada değil. Hani küçüğüne gene, şinem gene. Üçe. Mamutta. Ders kıvı oturasam mı? Televizörle. Hani joy namaz. Kimligimizi unutmasliği için. Opke oya ortağım. Şıkap. Sanınız iyi gidiyor. Mali bir oya. Başlıktan kursu koyuk olamay. Mam kofi aparat mı? Kofi aparat, tifel. Abzati ne toaster boladı? Toaster? Oho, aşı maza yok. Radyo priyomluğa koy veriyor. Atak anı kinoyla da ben şuna saatli bana diye ertelap durup ama üstüyüm de basık koyadı uçadı. Ya uçmasa anı abdi var ki otu var hadi. Şuna da yok olmaz ya zor ben yok. Mam kim uçamadan? Maşman friko. Friko var mı? Hı. Hoş friko. Hoş bugün maşette ortağımla kalemem. Huda halese ertegi vahli durup. Kaç şahar giydi? Gambuk kaylan yani ketamiz. Hey yo hamiga, hay assalomu alaykum. Bizlar turdik. Hammalarga dobry utro. Ertalab soat 8 bo'ldi. Endi sekin Gamburgga yo'lga tushdik. Shahboz degan o'rtog'imiz yoniga. Mam, qaraylar juda ham chiroyli ekan. Biz hozir ostanovkaga ketyapmiz. Kulavat geldim, nömeri su katıp aldım, ne su olup getirdim. Yağmur yağar gereken de. Bugün 30. Eylül. Lakin soğuk. Sağız, gelen yol, soğurak. Bu teparak kısmı da mısın? Gamba. Bremen, Ganover, Gamburg, Kalatlar teparak olaydı. Bu Norveg'e, Danya'ya yakın. Şengi soğurak. Halab etliğe bağırgandı, salı sıp oladı. Atak, Bamba, Pasro, Miyoko, Frankfurt şaharları, hamısı Isuro otlu. Pasro joylaşgandı. Otlu futbol kadarı yüksü oladı. Bu şaharın kiçkine geneyken, peki Rusya'yı çıralı, kafeşkeler yan. Bize ertelap kez haftırık vaktimiz, 45 sente geldi. Kurasan. İşte iki tane 1 euro ki. Su bile 2 euro ki. Zahtırık tayar. Bana 3,5 euro ki. 2 kişi zahtırık kısa buladı Germanya'da. Ama bol çıkan yarım euro da. Kofiyem yarım euro. Ama baklaş geldi ki. Ne çiğdi? 89 cent. 3,5 euro buldu. Endi yo'lga tushsak ham bo'ladi. Mana biz Gamburg shahriga ham yetib keldik. Narigi taraf chiroyli ekan. Oho, katta suv. Hamburg shahriga keldik. Shahbozga telefon qo'yatdi Mahmud. Men sizlarga bitta vokzalini ko'rsataman. Mana mana shu vokzal ekan. Vokzali oddiy ekan lekin. Qatga borishni ham bilmaysiz. Qatta ekan Shahboz. 12 o'tdi ekan avtobus. Mama. Biz Shahboz o'rtog'imizni kutib o'tiribmiz. Hozir kelib qopti. Mana bitta ukrainaliklar bayroqlarni ko'tarib olib, nimadirlar qilishyapti. Ulaga ham hozir qiyin vaqtlar bo'yapti. Germaniyaga ko'pchilik ko'chib kelgan. Nima deysan, Mahmud shu bo'yicha? Biz dunyoda ish bo'lgani yaxshi. Hammamiz endi Toshkentda anaqa osmon bo'lsa, fon osmon bo'lsa, shod edi.
Ha. Bu gapni ham qayta anaqa to'g'ri qabul qilish kerak nima deganda, tinchlik yo'q joyda ishlar qilib bo'lmaydi. Eng asosiysi mana shu tinchlik degan gap 100% to'g'ri. Toppa to'g'ri. Xudoga shukr qilish kerak. Ularni ham yurtiga Alloh tinchlik bersin, Xudo xolasa. Tez orada urushli tugab ketsin. Ham shu avtobusda hozir kelib qolish kerak shaboz. Keling narigisida. Va bir şey ondan keyingisi de. Yok iyi bana bu bala geldi. Bize hazır Flixbus degan firmanı alakası gibi ofisi ketomuzu. Ben bu arada Atış Abbas. Salam koyayım bitti. Ben patişçiklerim ki. Yok patişçik değilim mi bilmedim şimdi. Abunatçılarım ki. Bu arada Atış Abbas. Bir an Uzbekistan'da. Biz de şurada tanışkanımız, Şahbaz bile hazır Gamburg şahrını aylantırırlar, okey. Sılağı Alişir Usmanov'ı yahtasını kursatma. Atını mıydı? Dilbar. Dilbar. Arrestip. İşçisin bu içe, o yahtı Maldiv oralları iki tutkendi. Nakanun iki tutkendi, anaka kılışkeni gene. Karıcı unge Alişir Usmanov'ı sanksiye tutkendi bari. Xabarlar bo'lsa, ana Amerika Rossiyaga sanksiyalar berayotgandi. O'sha sanksiyalar orasiga Alisher Usmonov ham tushib qolgan. Shu sababli yaxtasini anaqa musodara qilish. Musodara, ha. Katta botta remontda bo'lgan Germaniyada. Yaxtalar o'zi remont qiladigan joyi bor bo'tdi. Ya o'sha remontga turgan paytda o'sha yaxtasini Rossiyaga olib kira olmaydi. Shot qoldi, короче. Endi qachon sanksiyalar ochilib, hamma tinchib ketgandan keyin olib chiqib ketdi chaqaloq. Hozir uni eshitishim bo'yicha anaqaga kim osh savdosiga qo'yib yuborishdi deyshyapti, shunaqami? Lekin hali ham sotilmabdi. Juda ham. Ha, juda ham katta yaxta. Bilmayman, necha pul turadi? Internetdan ko'ribsizlarga necha pul, necha million dollar turishini aytaman. Milliard bo'lsa. Milliard bo'lmasa agar. Dunyoda bir sanoqli yaxtalardan biri deyshadi. Mana mana shu Flixbus avtobusda Xudo xolasa yoki Fransiyaga yoki qatki Shvetsiyaga bormoqchimiz. Hozir ofisga ketyapmiz. Hozir sizlarga qatki bilet necha pulga olganimni ko'rsataman. Biz reja tuzib oldik. Hozir 5-chi kuni ertalab Xudo xolasa Amsterdamga bilet olamiz. Amsterdamda bir kun aylanib, keyin Parijga 6-chida ertalab Parijga ketamiz. 6-chida abetdan keyin Xudo xolasa Fransiyada, Parijda bo'lamiz. O'zi to'g'ri Fransiyaga bilet olmoqchi edik. Qimmat ekan. Cheres Amsterdam oldik. Arzonroq bo'ldi. Obshi necha pul bo'ldi? 40-50 bo'ldi. 250 obshi Parijga yetib olishimizga 40 euro. 40 euroga Amsterdamga yetib olamiz. Keyin u yoqda ro'vni 20 soat aylanamiz, keyin Fransiyaga ketamiz. Fransiyaga ham 40 euroga gaplashdik. Mana Xudo xolasa biz Germaniyadan Amsterdamga bilet oldik. Mana 5-chi kuni ertalab soat 1:10 da Mashetdan Germaniya Mashet Gamburg shahridan ketadi. Keyin 5-chi kuni ertalab 7:10 da Amsterdam Sloterdijk degan joyda bo'lamiz. Xudo xolasa Omonov Mahmud, Umar Ali Fizatilla, Murodov Shahzod Shahboz, I'm so sorry brother. Mana bitta CB deb nemischa nimadir yozibdi, ishqilib cho'lamiz bitta qatorga. Endi 5-chi kuni 7 da borsak, Xudo xolasa 6-chi kuni ertalabga hozir mana o'rtog'im Amsterdamdan Fransiyaga bilet olyapti. Necha pul bo'ldi? Mahmud Opshi 250 euroga aylanadi. Opshi 250 euroga mana shu yerdan Germaniyadan Amsterdamga, Amsterdamda bir kun aylanib, keyin Amsterdamdan Fransiyaga yetib olamiz Xudo xolasa. Reklama qilib ketyapti. Aytgancha sizlar Yevropaga kelmoqchi bo'lsangiz, misol Germaniyaga keldingiz deylik, mana shu yerdagi rasmdagi любой joyga arzon narxlarga borsanglar bo'ladi. Biz Germaniyadan Amsterdamga 40 euro, 39 euro bo'ldi. Amsterdamdan
Germaniya, anaqa Fransiyaga, Parijga, Parij shahriga. Bu ham 40 euro bo'ldi. Bu ham 40 euro. Ikkalasi ham 40 eurodan bo'ldi. Juda ham arzon 40 euro. Bo'lmasa uzoq joylar. Bu Flixbus ofisi. O'zi videoga olish Flix train ham bormi? U sal qimmatroq ekan. Pasportlar. Afternoon, you are in Paris. For this bus, you have three seat place. Yes. You just go in bus inside and take one three seat place. Mm-hmm. Yes. Make sure. Thank you very much. İyi bir adam ekan. Qalay Mahmud planlar? Taplanı bu attı. Taplanı bu attı, Xudoga şükür. Lekin Fransiyaga borishi bor. Daha orzu qilgandim, lekin maqsad qo'ymagandim bor. Biz o anu yashil avtobusda ketamiz, Xudo xolasa nasib qilsa. Sizlarga ozgina tanishtirib o'taman. Mana modern buses, zamonaviy avtobus. Keyin comfort on board, comfort ham bor ekan. Toilet on board, toilet ham bor. Free Wi-Fi. Bo'ldi mana shu free Wi-Fi bilan toilet on board bo'lsa bo'ldi deymiz aka. To'g'rimi? Mana shavoz olamiz. Men ko'zlarimga ishonmayapman. Parijga ketayotganimizda. Qatga boramiz. Endi Gamburgga aylanamiz. Ana endi sayohatimiz boshlandi. Gamburgga metrosidamiz. Shahboz bizani qattiqdir olib ketyaptilar. Hozir ko'rib olamiz. Bu kontent juda ham uzoq va qiziq bo'ladi. Qiziq narsalar endi oldinda. Biz ham metroda mashta keldik. Bu nima aka? Qanaqa joy? Hafen City degan joyga keldik. Gamburg porti. Oho, hamda yaxtalar, paraxodlar. Metrosi zo'r ekan, hech kim sizdan bilet ham so'ramas ekan, tiket ham so'ramas ekansan. So'ramas ekansan, so'ramas ekan. Shunda o'tirar ekansiz. Mana porti. Oho, ashyo gap yo'q lekin. Suv qotdi ekan-a. Aha. Porti tekinmi? Tekin. Porti ham tekin. Anaqa tiketimiz bor, ko'ra. 9 euro. Ularga chiqamiz. Ho, anumi? Ha, anaqada YouTube'da ko'rdim bor. Mashin tepasiga chiqsa bo'ladi. Ketdik. Endi hozir biz portga, Mahmud, qat ketasan. Vanta ham zo'r anaqa bor ekan. Zdaniya. Lekin menga bitta narsasi yoqmadi. Bo'lsa, ikkita asosiy, uchta bayroq bor ekan, flag. Eng ko'p ko'rayotganimiz LGBTniki, ikkinchisi Ukrainaniki. Bitti ikkita joyda Germaniyani o'zining flagini. Germaniyani flagini shu kelganimga 2 oy bo'ldi. 2 marta ko'rdim shekilli. Oyo, hamma joyda. Mahallada bor deb, ularning ham patriotlar va xalqning uyida bor. Mana ham bitta ko'p ekan, lekin har xil davlatlarning shaharlarining bayroqlari bor ekan. Bu ana Germaniya. Mana ham metroda keldik biz. Kavaleriyangi. Endi Yevropada shuda. Nima deysan endi? Yevropada nashnasi yoqmadi. Menga ham shunisi yoqmadi. Lekin ana qalay ham bir ko'cha daydilari deydimi? Ana qala. U bichilar desak bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Yaxshi so'z emas bu. Shu ko'cha daydilari juda ham ko'p ekan. Shanisi ham qo'pol qilib aytganda, mana qo'pol qilib aytganda da shunaqa bo'ladi. Qog'ozga o'ra endi ko'cha daydilari juda ham ko'p, hamma yerda o'tiradi. Uysizlar deydi. Uysizlar da eng zo'r anaqa mashi bo'ldi. Uysizlar juda ham ko'p kelib, pul so'rayveradi. Xolagan ishini qiladi. Mana bu karabilni kattaligini qaranglar, vaqtcha katta ekan. Bu muzey ekan, 26 euro ekan. Buni ichiga kirish. Hamma yog'iga kirib chiqsa bo'lar ekan. Titanikka o'xshaydi.
Gamburg juda ham chiroyli shahar ekan, lekin Berlinda ko'rmagan narsalarim shu yerda ko'ryapman. Biz hozir paroxodga ketyapmiz uchgani. Mana bu kafe ekan. Shuna suv. Salam. O paroxod drift qotdimi? Wow. Mana paroxodimiz keldi. Qizimiga chiqib ketyapmiz. Har xil paroxod bor ekan. Voy bu odamni ko'pligini. Sekin, sekin. Odamni qaranglar ko'pligini. Liebe Leute, bitte verteilt euch im Schiff, damit mehr Fahrgäste zusteigen können. Okay. Weitergehen. Aber sehr kingstisch geht's schon was. Tez tez chiqmasa edilar. Joy qolmay qolar ekan. Mahmud o'rtog'imiz qani? Joy olib qo'ydingmi? Kakrasi chiqishli joy. Paroxodga birinchi marta chiqsam. Sanchi. Qatta chiqqansa yana. Bu anaqa paroxod tekin ekan. 9 evrolik tiket bo'lsa bo'ldi. U ana avtobus, metro, tramvay o'shanga 9 evrolik tiket olganmiz bir oylik. O'sha o'tar ekan. Bu ham kak obshestvenniy transport ekan. Bu yoqdan bu yoqqa borib qo'yadigan oddiy paroxod ekan. Lekin biz aylangani chiqib oldi ustiga. Tiket tursa ishda 2000 dan edimi? Mana biz yo'lga tushdik. Ura. Hey, Gamburg eng zo'r joy ekan lekin Germaniyadagi. Ha? Hey, gap yo'q lekin. Mana paroxodimiz ham sekin yurish boshladi. Sizlarga Alisher Usmonov yaxtasini ko'rsataman degandim, Dilbarni. Oo, ana, yoniga borib bo'lmaydi. Faqat cho'tdan. Mana, mana shu Alisher Usmonov yaxtalari bo'ladi. Uni hozir internetda ko'rdik. Narxi 800 million dollar ekan mana shu yaxtaning narxi. Ichida hamma shart-sharoit, vertolyot xona degan joyi ham bor. Voy, bu vashcha katta ekan, Dilbar. Dilbar yaxtasi Alisher Usmonovni onalarining ismiga qo'yilgan yaxta. Mana Dilbar deb yozilgan. I'm so sorry. Wow. Gap yo'q lekin. Mana Gamburg shahrini ko'rinishi. Qaysi? Yashilmi? Suv osti kemasi ham bor. Ha, voy. Muzeymi bu yo yuradimi bu? Suv osti kemasi bor ekan mana. Voy, mashinani ko'rish lekin haqiqatdan orzuyim edi, lekin gap yo'q. Zani paroxodimizdan sekin suv tushib boshladi cho'ta. Tinchli bo'lursa. Mamlar rasa chiroyli ekan. Ham taomni unutishni bilasiz. Bo'ldimi shu yerda to'xtaydimi? Yo'q, kirishmayman. Ham turiladi. Hozir paroxod mashinada to'xtar ekan hozir. Turiladi hozir. Mam chekasini anaqa qilib qo'ygan ekan, qalin rezinovi devor qilib qo'ygan ekan. Biz paroxodda ham aylandik. Alisher Usmonov yaxtalarini ham ko'rdik. Vashcha katta ekan. Katta deb yursam, bundan kattasi ham bor ekan. Dilbar. Dilbar 2 ta ekan yaxta. Bittasi shotda ekan, kichkinasi. Biz ko'rganimiz kichkinasi ekan. 800 million dollar turar ekan. Mana bassenlari ham bor o'zlari. Bassen, 84 ta odam ishlaydi ekan ichida. 4 ta.
full time 84 ta odam ishlayotgan. Mana o'zbek o'g'loni deydimi, nima deydi? Ey, qatib ketyapmiz. Aslani maqsading qora jentr olib tonirovka yopishtirish deydi-yu. Krugovoy. Odamlar ham 8 million dollarga yaxtalab tashlashyapti. Aqlli gap bo'ldi-yu. Prosta nima demoqchiman? Maqsadni maqsadni katta qo'yish kerak. Oho. Hozir biz hamki yo'l oldik. Maqsadni katta qo'ysanglar, Allohdan so'rasanglar, Xudo xolasi hammasiga erishsa bo'ladi. Endi qatib ketyapmiz. Tunnel. Tunnelga ketayotgan ekanmiz. Mana bu ko'chalari juda ham chiroyli ekan. Telefonni qimillatmay videoga oling deb yozishibdi kommentariyada, iloji boricha harakat qilaman. Lekin men telefonda videoga olaman-da, professional kameram yo'q. O'shaning uchun mana shunaqa sal qimillab ketyapti kamera. Nima degani? Ha, raketani qaranglar. Mana buni yoniga keldik. Suv osti kemasi. Hozir chekiramizmi, kirmaymizmi? Boraylik, ko'raylik. Yopiqmi? Yopiqmi? Ha, yopiq. Shu aka kirgilari kelmayapti, bizning kirgimiz kelyapti lekin. Bu atomli bomba bo'lsa kerak, to'chni bilmadim, nimaligini. Atom emasmi? Torpeda ekan. Prosta torpeda bo'ldi. Xudo xolasa, mana shu suv osti kemasini ichiga kirmoqchimiz. Kassaga o'chirtga turibmiz o'rtog'im bilan. Podvodniy lodkaga bilet oldik. Biletni narxi 9 yevro ekan. Hozir sekin ichiga kirib, aylanib chiqamiz. Lekin bu buni ichiga kirganim alohida video qilaman. Chunki bu videoyim Gamburg shahrini aylanish haqida edi. Bu videoni alohida vlog qilib chiqarmoqchiman. Xudo xolasa, bu videodan keyin shu suv osti kemasini ichiga kirganim alohida qilib chiqaraman. Mana tashqarisini qaranglar, chiqdik biz. Вообще katta, juda ham uzun. Gap yo'l ekan, juda ham zo'r ekan. Zo'r xotirada bo'ldi. Qalay Mahmud, yoqdimi? Gap yo'q lekin. Bunaqa joyni men faqat kinolarda ko'rardim. Qayiq podvodniy lodkalarda ishlar. Ana xizmat qilganlar yuqori qolish kerak lekin. Ha. Oylar, yillar tarzi suv ostida chiqmasa bo'lmaydi. Ha. Quyosh ko'rmasdan shularni ichida yashashgan biz hozir 15 minut 20 minut aylanib yuraklarimiz siqilib ketdi. Biz suv osti kemasini ichiga kirdik, aylandik, mazza qildik. Keyingi videolarda ko'rsataman sizlarga. Endi biz yana aylangani boshqa yoqqa ketyapmiz. Led Street'ga. Oo, ana binoga. Zoda. Biz lekin bitta joyga, takkoy joyga keldik lekin borib, hamda qumli sochib qo'yishdi. Qumoyga keldik. Konkretni yarim. Nima deydi? Kavalski. Yo'q. Nima deydi? Bali desem, Bali emas. Bir Kolumbiyami, Kubami. Orolda o'tirgandek o'tiribmiz. Kechki paytda hamda kaminlar yoqib o'tirgan joy ekan. Vau, zo'r joy ekan lekin. Muzdey-muzdey mahitalarni ichib. Buni ichatsin. Qumlada. Mana,
Nemislar dam olishni biladi lekin. Chaykala. Mana. Pizzalar. Mana daraxt qaranglar. Bizani uyda bor. Bir qanday otsam bo'ladi kattaligini? Mers ekan bu. Bizani uyimizdagi shu bir bo'yimdan sal pastroqda, bu yoqda bo'yimdan ikkita keladi kattaligi. Biza hozir tunelga keldik. Tunel suvi tagidan o'tib ketar ekan. Suv nariyog'iga o'tadim shunda. Tunelda suv nariyog'iga suvi tagidan o'tar ekanmiz. Mana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana mashdan suv tagiga tushib ketamiz hozir. Pishkom. Mana. Wow. Liftlarni qaranglar, dahshatli. Suv hidi kelyapti uje. Mana qaranglar, qancha pastga tushib ketdik. Deyarli oxiriga ham yetib qoldik. Voy, oke qatga olib kelyapsiz bizani. Mashina qo'rqinchli-yu. Qanaqadir qo'rqinchli kinoga tushib qolgandek bo'lganman. Xo'sh, mana mana shu tunnel ekan. Mana uzun ketgan. Oxirgacha mana shu suv tagidan o'tar ekan boya paroxodda yurgan suvimizni tagidan. Qatga yuramiz endi. ...1907 yılda qurilgan ekan ishchilar uchun. Ishchilar suvi nariyog'iga o'tish uchun pastdan anaq qilish qurishgan ekan-da. Ha, mana hozir o'tirgan joyimiz. Mapdan kirib ketdik. Ha. Gap yo'q lekin. Ha, belgilagan bu. Mana bu yo'l belgilagan ekan. Mana bizga suv narigi tarafiga o'tdik o'sha. Ha, lift qaraylar kattaligini. 2 yo 3 mashina sig'adi. Lift tegini ham beton qilib qo'yibdi. Hozir mana shu tepaga ko'tarilib ketamiz. Sovuq ekan rosa. Endi bu tarafdan chiqar ekanmiz. Mana, narigi tarafidan chiqdik. Biz suvenir olgan magazinga kirdik. Zo'r suvenirlar bor ekan. Mana. Har xil 5 evroda. Pakerlarni, futbolkasi, brilovkalar.
Mən bu ano kapitanların şapkası. Bakallı. İçkine kuruşkele. Tam tatta koynarsayken. Gamburg. Kartayken. Konfetler. Endi biz metroda ovqatlangani bitamiz. Yo'llar juda ham qimmat, ovqatlanadigan joy topish qiyin ekan. Turetskiy ovqatlanadigan joy topish qiyin. Hamma odat cho'chqa go'shti. Biz turklarni kafesini topdik. Mana bu ovqat oldik. Tovuq fri, non 9 yevrodan ekan kishi boshiga. Ha. Bu yerda qo'y go'shti, mol go'shti topish problema. Kelganimizdan beri tovuq go'shti yeyapmiz. Al Mahmut etti mi onu beradı? Başka yerde kaymıyor. Boş yok ha, o şey. Fakat o boşu. Ben bu dayım Türklerine gideceğim ama ona. Alakanı kopya. İbrahim taplasas. Haydi li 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 li. Bize hazır. Balla bile sartıraşkana gelip. Saçımızı aldırgeni kendik. 15 Euro'dan hafı koyarken saçam usup gitti o zaman. 2 ay oldu ki gelmişim, 2 aydan beri sartlaşmanın ekranına geldik. Bize memleke çırağıyla cahile gekeldik. Madem çerçedi, hemen her sakıttaş edeyim o zaman. Saçımızı yem aldır diye avukatlan diyem. Mahmut'am zirkip gitti. Bu joy nimaligini bildik. Bu joy Gamburg shahrini Rathaus ekan, ya'ni nima joyida o'zbekchasiga? Shahar hokimiyati. Shahar hokimiyati. Hamda qanaqadir tomosha boshlanish arafasida turibdi. Biz oyog'imiz og'rib ketdi, sekin dam olib o'tiribmiz. Mana biz o'zbek bolalarni topib oldik. Kor qorong'ida topadi dedi-yu. O'zbek o'zbekni Germaniyada topdi mana. Mana orqada ham bor bolalar. Mana tog' bor. Noy. Biz hali ham aylanib yuribmiz. Mana bu bechoralarning soatini ko'rib qoldik. Qani qaysi biri edi? 4350. Qaysi biri? 1600. O'ni 24350. Hoş, 6600 27 euro 27 arzon sochim mana 5700 euro normalmi normal zo'r haqli bor ekan 300 zo'r originallardi men lekin qimmat bo'lsa ham zo'r qoqib turibdi niyati amalga oshotdimi kartalarga hali to'xtor Jenski soatlar. Biz hozir magazinlarni aylanib yuribmiz. Zaraga ham kirdik, Louis Vuittondan Zero degan do'kon bor ekan. Keyin har xil brendlarga kirib chiqamiz. Ketdik ey. Kino ko'rmaymiz. Ha? Teatr bor ekan. Yo'q, ey ketdik ey. Mamedda Malina Vazaka. Qop salom deb qo'yadigan joyi keladi. Salom. Qancha trenovka qilding? Yo, yo. Yo, kesinglar har xil odamlarni ko'rar ekansizlar. O'g'ri ham to'tdi. Любой turdan ko'rar. O'g'ri ham shotda, to'g'ri ham shotda deganda. To'rtog'im. O'anta odamlar ko'p ekan, ketdi o'sha yerga. Ko'zimizga qat yaxshi ko'rinsa o'sha yerga ketamiz. Biz Gamburg shahrini aylandik, maza qildik. Shahbozga rahmat qattiqon. Rost aylantirdilar bizani. Juda ham zo'r shahar ekan. To'g'risi Berlindan ham chiroyli ekan. Aylanadigan joyi vabshe ko'p. Ulgurmadik, charchab qoldik. Endi hozir Shahbozning uyiga ketyapmiz. Hozir bolalar bilan avtobus kutib o'tiramiz.
Shahbozning uyiga boramiz. Bugun Mahmud bilan Shahbozning uyida qolmoqchimiz. Keyin ertalab 5 da turib hamma o'zini hayot yo'lidan ketadi. Men o'zim uyimga, Mahmud o'zini uyiga, Shahboz uyida qoladi. Turgan joy nima deyiladi? Vanizbek Market. Vanizbek degan shaharchaga ketamiz. Vanizbek Mark. Vanizbek jon degan shahar ketamiz. Vanizbek Markdan hozir biz Bars Battle. Juda ham lekin etilishi qiyin ekan-a, bizda bunaqa anu harfli yo'l. Ha, yo'lligiga ani talaffuz qilish qiyin ekan. Bor ma qara. Rahlstedt. Nemis bo'lib ketdingizmi o'sha? Rahlstedt. Mana biz Shahbozning uyiga ham yetib keldik. Mashta turadi hostelda. Bu Shahboz upakovkada ishlayapti hozir. Shu bilan videoyimiz ham oxiriga yetdi. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha.